Jon bilan Azizbek yana video olamiz Robloxda. Assalomu alaykum, do'stlar. Infinite Lucky Blocks degan o'yin, yani Blocks Infinity, chislik o'sha tsunamida bo'ladi. Uni o'ynaymiz hozir. Kirib olamiz birinchi o'rinda. Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan yana Abubakr va Azizbek. Ko'ryapsizmi? Ha? Hozir bizni saqlanib bu olaylik. Yaxshi yuklamayapti. Hozir to'xtab tur, man hali kirmayapti-da maniki. Antenna. Abu Bakrdiki kira olsam, keyin boshlaymiz. Hammamiz ikkita bo'lar ekan, bitta bo'lmas ekan. Qanisan, sakrada. Ha, haylat ko'rdim man seni. Judayam qotyapti. Bu juda yomon. Ketdik. Ketdi. Hozir bizlar birinchi bo'lib o'ynab ko'ramiz, qanday bo'lar ekan. O, qo'ldagi narsa nima ekan? Tayyorlasa kerak, bular ursa kerak-da. Ikkitaki, bittasini Bittasi Robuxga sota olinar ekan lekin. Sota olamizmi? Yana qotdi. Sota olamiz. Bizni kimdir urayotgan, o'shani biz qaytarib urishimiz kerakmi? 100 ga pul bo'lak. 100 ga pul bor ekan. Yomon qotyapti. Juda qotyapti. Qayerqadir tushib qoldim man. Ana u bo'labdi. Nimada? Qishli zona bo'lyaptimi? Qanaqadir qishli zona emas, event boshlandi. Hamma narsa eng qimmat-qimmatdan bo'ladi. To'g'ri, bu bizda 100 ming pul borligiga qaraganda bunda biz bir nima qilishimiz kerak. 100 mingga biz upgrade shopga borib tezligimizni oshira olamiz birinchi o'rinda. Oshirdik, ancha oshirganimizdan keyin ana endi tezroq. Chuqur yo'q-ku buni. Bu aylanib ketyapti. Chuqurini topolmayapman. Ya. Men bitta lucky block oldim. Bu yaxshilik orqaga qarab yuraman, chunki juda xavfli. Chuqurchalar ham yo'q, chuqurchalarda yoshirinib o'tirsa. Oldimga bitta qistiribdi-da. Soniyasiga. Yetar. Men o'shani oldim. Menga nima bergan hozir bilamiz-a. Ufa lucky bularni qarara. Bular qanchalik zo'r bo'lib ketgan, bular ancha yillab o'ynagan bo'lishi kerak. Qanday qo'yiladi bu? Negadir qo'yib bo'lmay qoldi. Ha, endi qo'yildi. Qani nechani tushdi? T degan trillion bo'lsa, 2.2 trillion sekundiga beradigan tushdi. Ya bala. Qani seniki? Maniki K. Ya. Bitta berib tur, shunday pul yig'ib olay, qaytarib beraman. Nimani? Brainrotni. Brainrot? Ha, hop, 67. Ma. Ya bos. Give anoni bos. Ma ke. Ma ke. Ke. Yes. Assert. Oldingmi? Ha. Uxladim. Shunday-a? Ha, mayli, hazillashdim. Juda zo'rlari bor ekan. Hozir man kapuchino deganidan olib oldin o'tib ketyapman. Man qayoqqadir chaqiryapti qizalano bilan. Sani ham chaqiryapti adashmasam. Man yetib keldim. Man o'shani qazishim kerak ekan. Man qazidim. Coal, anavi nimada ko'mir bor ekan. Lekin ko'mirni nima qilaman man? Man bu yoqqa soat million katam Bmi? Tmi Bmi ha? B T yaxshi. T trillion dropga qo'yamiz adar. Buni olib ketamiz chunki bu B, u M ekan, million degani bu B milliard bo'lishi kerak, chunki billion milliard inglizchasiga. Obunachilar zeriktirib qo'ymaymiz ama like va obuna bosib qo'yamiz. Biz qancha harakat qilyapmiz, man sizlar uchun milliardlilardan yig'ib kelyapman. Bu ancha qiyin. Man o'sha oldim, o'yin o'z holiga qaytdi. Qaytdi. Lekin mani nimam qochib boshlayapti, chunki telefonda o'ynayapman. Manda qayerdandir kelib qolgan 150 trillion pul bor. Do'stim. Bilmoqchimi? Qanchalik? Qanchalikligini ayt. Bilmayman. Hozir bilamiz. Agar ko'plik bo'lsa menga ham berib turasan. Qidi. Menga bitta odam keldida sovg'a qilib ketdi, ya'ni berib ketdi. O'sha qidi nimaligini bilmadim, lekin ancha kattaligini bildim. Endi men bunga tezlik sotib olaman, chunki yana o'shanaqa paytlarda ancha kerak bo'lib qoladi. Spend. Ancha sotib olaman. Chunki spend ancha kerak bo'ladi deb o'ylayman. Spend 170. Kelinglar, carryni ham ko'paytiramiz. Carry ancha ko'paydi. Max qildim, max tashladim. 63 ta ekan, yana bitta ko'paytirsam bo'ldi. Men ancha juda tezman. Buni qarang, o'zlaringiz ham sezasizlar. Tezligimdan boshqarish ham ancha qiyin bo'lib ketdi. Mana buyoqlarga tushish ham ancha qiyin bo'lyapti. Mana bu kichkina joychalarga kirish qiyin, ancha qiyin bo'lyapti. Buni qarang, kallam uzilib tushyapti. Emotsiya deydi buni, emotsiya. Maniki qotdi. Abu Bakrdiki qotgan ekan hozircha. 2 soatdan beri qotdi. Sen o'yiningga qarab turar ishlaguncha. Maniki anchadan beri qotyapti, lekin sizlar uchun o'ynayapman, sizlar uchun. Abu Bakr hozir o'ynamayapti. Abu Bakrdikini keyin ko'rsataman nimalar borligini. O'sha bachcha menga bermadi. Ha? Ey, Man bittasini ham ololmayman, chunki juda tezligidan. Man ham erta uyga boraman. Ey. Man juda tezlik bilan borishim kerak, chunki man bittani lucky block olganman. U lucky blockni yo'qotishni xohlamayman. Va man uni oldim. O'zim uyimga qaytib boraman. Bularni qarari 1 million. Sen yettinchi sinfmi? Manmi? Ha. Sakkiz o'tasan? Yo'q. 7 ga o'taman. Ha? 7 ga o'taman, 7 ga. Ha, 5, 6. 2 yosh katta. Endi gapga tuting siz ham endi. Bo'ldi, bo'lmadi. Video edi. Nima qiladi? Tintimsan. Hamma bilishi kerak, a nima? YouTube'ga joylash degani. Boshidan qo'y. Bo'ldi, o'shani qo'yaman man. Aytib qo'yinglar. 2 yildan beri aytayotamiz. Yonimda odamlar ko'p edi, shuning uchun ovozlar bor. Endi tushunasizlar. Boshidan qilsang bilmaysan. Menga berasan. Va qaranglar, qanchalik ko'p narsam o'yin qaytayotganidan tezligim ham bilinmayapti, qaranglar. Bilinishi mumkin sizlarga ham. Va qanday tez yurayotganimni bilsalar kerak. Mayli, bu o'yinda man 10 million so'm yig'aman deb ancha xato qilgan ekanman. Bu o'yinda kuchayish juda oson ekan. Ishlamayapti. Pul juda ko'pligidan qotib ham qolgan. Mayli, shuncha narsa qildik. Abu Bakr chiqib ketgan. Men endi shu yerda videoni to'xtatishga qaror qildim. Xayr, sog' bo'linglar. Obuna va layklardan ayamanglar. Xayr, sog' bo'linglar.